yoki noturar joylar kredit ta'minoti sifatida aslında garovga ta'min qilinishi mumkin deyapti. Noturar binolar ya turar joylar. Kredit summasi 50 million so'mdan oshgan taqdirda kredit ta'minoti sifatida ko'char yoki ko'chmas mulk talab qilinadi. 50 million so'mgacha kafillik, 50 million so'mdan ziyodi garovdan beriladi. 25 bor. Masalan 100 million so'm oldingiz, 125 so'm kafillik kerak. 100 million so'mgacha Menga farqi, sizga farqi nima kapitalni? Kredit teklasi qatorida tashkilotlarimiz qo'lda bo'lsa ham olish mumkin. 100 million so'mdan Sizga ma'qul bo'ladi. Kredit ta'minoti Qo'shni agar 22 bo'lsa, ishlab chiqarilgan yilini qo'shib hisoblaganda 3 yildan oshmagan avtotransport vositalari garovga taqdim qilingan taqdirda avtotransport vositasining garov qiymati e-bahona tizimi orqali baholanadi. Annuitet bilan differensial degan narsa bor. Tushunchalarni egasizlarmi yo'qmi bu bo'yicha? Annuitet grafik bo'ladi, differensial grafik. Annuitet oyma bir xil summada chiqadi. Differensial kamera bosh tarafdan chiqadi. Tak, endi kreditni ro'yxatga o'tkazamiz mahsulotni, ya'ni mahsulotni, ya'ni kreditni ro'yxatga o'tkazamiz. 3 kun muddat ichida sizlarga kredit taqdim qilamiz. 3 kun.